Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Tutqanoq kasalligi to'g'risida savol tushgan ekan. Qisqacha shu to'g'risida gapirib o'tmoqchi edim. Bu juda katta mavzu. U to'g'risida Ibn Sino hazratlari tibqonlarida bir necha sahifa yozganlar. Uni hozir o'tirib muhokama qilib o'tirmaymiz va qisqacha ma'lumot berib ketamiz. Tutqanoq kasalligi tip ilmida sar deyiladi. Turkiy tilda tutqanoq, tutqaloq, quyonchiq kasalligi ham deb aytiladi. Unga, demak, bu kasallik kichkina bolalarda kuzatiladigani ko'pincha Ummu Subyon degan jin bo'ladi. Ana shuni tegishidan bo'ladi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ikkinchi turi, demak, xiltlardan bo'ladi. Miyada, tanada qanaqadir xilt oshib ketsa, u miyani ma'lum bir bo'lagini ezadi. Natijasida tutqanoq tutadi. Uchinchi sababi, demak, boshga olingan jarohat. Boshga olingan jarohat natijasida insonda tutqanoq bo'lishi mumkin. Endi shunga qarab, demak, birinchi turdagisini Ummu Subyon, ya'ni bolalar onasi deb nomlangan jin. Buni oldini olish uchun aytiladiki, demak, isiriqni tutatish, ruqyalarni o'qish kabi amaliyotlar bolani va aqiqa qilish, o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytishlar Ummu Subyondan saqlaydi. Xiltlardan bo'ladiganda esa xiltlarni surish kerak, miyani tozalash kerak bo'ladi. Bosh miya jarohati natijasida bo'lib kelib chiqadigan tutqanoqni esa ko'pincha posttravmatik epilepsiya deyiladi. Ko'pgina holatda mutaxassislar buni demak, iloji yo'q, bir umrlik kasallik deb aytishadi. Endi bu kasallikni qo'zg'atib qo'yuvchi narsalar, ya'ni provokatorlar nima? Taomlardan qo'zg'atuvchi narsalar, suyuq ovqatlar, sho'rvaga o'xshagan taomlar buni qo'zg'atadi. Sabzavotlardan xom piyoz, sarimsoq piyozlar miyaga bug' berib, boshi, demak, o'sha tutqanoq paydo bo'lish xurujlarini kuchaytirishi mumkin. Ko'katlardan petrushka kuchaytiradi. Go'shtlardan echki go'shi kuchaytiradi. Hop, dukkaklik mahsulotlardan yel beruvchi narsalar, no'xat, loviyalar xurujlarni kuchaytirib yuborishi mumkin. Demak, inson tanasining holati jihatidan yuqoridan pastga qarash, baland joylardan pastga qarash, egilish buni kuchaytirishi mumkin. Qattiq tovushlardan ta'sirlanish, qattiq hayajonlanish, qattiq qo'rqish, jarangdor tovushlarni tinglash kabi narsalar buni qo'zg'atib qo'yishi mumkin. Endi davosiga qo'shimcha ravishda tajribadan o'tgan tip kitoblarda yozilgan, xossatan Tabobat durdonalari asari, bir nechta olimlarning asarlari to'plangan Tabobat durdonalar nomli asarda yozilishicha piyongul o'simligi, piyon likarstini bor. Ana o'shani, demak, ildizi ud salib olinadi. Demak, to'g'rab, ipdan o'tkaziladi va bemori bo'yniga osib qo'yiladi. U bug'la, demak, havoni tegishi natijasida u, demak, quriydi va o'zidan bug' ko'taradi. Burniga yetib borib, o'sha qo'zg'atishlarni, xurujlarni oldini oladi. Ildiz qurib qolgandan keyin uni, demak, isiruv sifatida tutatib, hidlab turiladi. Unga yana qo'shimcha ravishda isiriqni doimo tutatib turish kerak. Qo'l bilan qilinadigan amallar borasida tanqiya, hop, hijoma, boshqalar masalasida mutaxassislarimiz bor. Ana ular qo'ldan kelgancha javob berishadi. Bu qisqacha edi.